Assalamu alaykum hörmətli ağlıqçılar. Bu zövrlərdə Ustad Muhammad Yusupun Qurani-Kərim qandoq kitab adlı əsəri yoxdurub ağlığayisilər. Auzubillahi minəşşeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Hazırkı müsəlmanların Qurani-Kərimə tutqun pozisiyası. Hazırkı müsəlmanlar Qurani-Kərimə şəkli yoxsa zahiri tərəfdən də könül bilməkdə. Ula Qurani-Kərimnin tilavətinə və onu yodlaşğa əhmiyyət bəyəndik. ununga amal qilishga va uning ko'rsatmalarini hayotga tadbiqlashga ahamiyat bamaydi hozirgi zamonda yuz minglarchi musulmon qur'oni karimni tilovat qiladi minglarha yosh qur'oni karimni yodlamoqda ya'na nurg'un kishilar uylarini ishxonalarni va mashinalarni qur'on oyatlari bilan zinnatlamoqda ya'na nurg'unlari qur'oni karimni mashinasida yoki yonchiquda saqlash orqaliq uni tavarruk qilmoqda ba'zi joylarda hatto saudiya arabistondak ba'zi islom davlatlarida oyat bilan davolash markazlari echilmoqda İslam dövlətlərinin radio televiziyaları Quran tilavət qılışından başlanıb, yana Quran tilavət qılış bilan yəpilədi. Misr, Savdiya Arabistan, Qətərliq dövlətlərində məxsus Qurani-Kərim radiosu olub, keç gündüz Quran tilavət qılıdı. Demək, Qurani-Kərim şunçilik çox tilavət qılınıb durmaqdı. Amma əfsus ki, hazırki müsəlmanlar Qurani-Kərimnin haqqını adaq qımığan, onu layiqidə qadirləyəlməyən, onun düşüruluşdan boğan əsaslı məqsədni o'rinda məğan.

buxoriy rivoyati qur'oni karimni yodga ilib qoriy bo'lish nihoyatda yaxshi ishdir ammo uni yodlab qo'yish bilan yilda ramazon iyida tarovih namozida xatmi qilib qo'yish kupoya emas arablar qur'oni karimni yodga ilib ma'nisini bilib uning qonun prinsiplariga amal qilib uni tili dili va amaliy harkati bilan yoshnatgan odamni homilul qur'on ya'ni qur'onni ko'tirgichi deb ataydi bu ko'tarish qur'onni yodlab ma'nosini saqlab nagi shu yerga ko'tirib berish emas balki u qur'onning tekstini manisini qonun prinsiplarini axloq fazilatlarini amir parmonlarni mukammal uginib avval o'ziga yarlashtirib oldin kishilarga yetkizish ulogi ogitish diganlarni taqozo qiladigan ko'tarishdir bu ko'tarish qur'onni yodlab qo'yib uning ma'nisini uganmaganlarni yoki uning ko'rsatmalariga amal qilmaganlarni o'z ichiga olmaydi albatta chunki homil al qur'on degan unvon katti unvon bo'lib u bizning qorim qoraxunum va qorajim degan unvonlarimizdan albatta cho'ngdir Kur'an-ı Kerim ayetlerden tümar kıp oyullağı isi veliş, keserliklerini Kur'an ayetleri bilen davalaştı gelle, sahabelerinin zamanı da bobbaq mağanın gəliyeti işladır. Çünkü Peygamber Aleyhi Salam'dan sabıt boğunu keserlilerde, Ey insanların Rabbi, keserliği şüphalıq bəgin. Senden başka şüphalıq bəgücü yoktur. Senin şüphayan bilen keserli kammaydı dəb dua kılışını, Fatiha, Felak ve Nasırlardan okup, Allah da Allah'ın şüphalıq tülash qatarlıqlardır. Amma sahobələrdən, yoxu uladan, keynkilərdən kəsəllərini ayət bilan dəvələş üçün şifahını açqanlar bulmayın. Doğra. Qurani-Kərim müsəlmanların maddi və mənəvi barlığı kəsəlliklərə şifadır. Amma jismoniy kəsəllərdən şifa tapdığın çorusu doktorğa müraciət qilishdir. Peyğəmbər (əleyhissəlam) şifalıq faqat üç nəsidir. Ula həsl yiyiş, qan öldürüş və dağlaşdır deyilən. Buxari rivayət. payg'ambar alayhi salom kechal bo'lib qoldim deb kelgan birini oyat o'qib so'lashga yoki suvni o'qib ichishga yoki tumor ezishqa buyurg'an emas balki kesallarni tiyib murojaat qilishga buyurgan. shu vaqtda madinada horis ibn kalda ismli bir tiyibbo bo'lib payg'ambar alayhi salom saoblii kasal bo'lib qolganlarni shu tiyia berisha buyurdi. ma'lumki qur'oni Karimdagi bu qur'on iymon etqollar uchun hidoyatdir va shifodir degan oyat qur'oni karim oyatlarining qalblarga shifo ishkanligini bildiradi. yana bir oyatda ochiqroq qilib ey insonlar sizlarga rabbinglar tarifidan bir o'git bo'lgan dillodiki kasalliklar uchun shifo bo'lgan mo'minlarga hidoyat va rahmat bo'lgan qur'on keldi deyilgan demak qur'oni karimning shioliq oldi bilan ma'naviy shipoliq bo'lib dillodiki shak shubha nodonlik ozg'unlik qatorliq ma'naviy kasalliklarni davolaydi agar avvalgi o'lgilik musulmonlar kasallarini qur'oni karim oyatlari bilan davolash yo'lini tutib sabab qilmagan bo'lsa islom harozitida tibobatning o'rni bo'lmagan va dunyoga mashhur musulmon meditsina olimlarini maydonga kammagan bo'lar edi avvalqi musulmonlardan chiqqan olimlarning to'lisi din va pan har ikijaa yetishgan kishilar edi masalan ibn rosh diniy ilmda yetishgandek doktorlikdmi yetishgan bo'lib uning diniy ilm sohasida bidoyatul mujtahid degan kitobi meditsina ilmida medisinada asosdomlik kitobi dunyoga to'lilgan atoqli mubassir faxriddin roziy ayni vaqtda medisinada peshvo edi ibn nafis meditsinada qon olinish markazlarini kashf qilgan bo'lsa diniy ilmlar sohasida shofiiy fiqida mashhur asarlarni yozgan chunki avvalgi musulmonlar qur'oni karimning barkida uni sui o'qib ichish yoki kasalga suflash bilan emas balki uning ruhiga agishish uning ko'rsatmalariga amal qilish va uni haoyotiga tadbiq qilish bilan bo'ladianli obdon biladdi qoshki hozirgi musulmonlar buni tushunsa edi qur'oni karim qad ko'tirish kitobidir shaksizki qur'oni karim qad ko'tirishning dunyoda aziz yashashning oxiratda mangulik saodatga erishishning kitobidir chunki u ko'rsatmalarga amal qilib ishga olamlik baxt saodatlik bo'lish uchun tushirilgan birdin bir ilohiy kitobdir u alloh taoloning so'zi muhammad alayhissalomning mojizi musulmonlarning asoslih dasturi islom qonunshunosligining birinchi asoslih manbasidir u payg'ambarimiz hazrati muhammad alayhissalomga alloh Allah taolo tarafidan jibril alayhissalom orqaliq vahiy yo'li bilan tushirilgan samoviy kitobdir qur'oni karim muhammad alayhissalomning doimliq mo'jizidir qur'oni karim avvalqilaring hayotini tubdan o'zgartiri otgan ularni ojizlikdan qudratga fiqirliqdan boylikqa xorliqdan azizliqqa mahkumliqdan hokimlikqa epi chiqqan ulug' dasturdir qur'oni karim xuddi alloma muhammad g'azoliy etqandek hayotimizda harakatlanib turdigan energiyaga aylandirishimiz lozim bo'lgan kitob bo'lib uylarda do'konlarda va ish o'rinlarida saqlab tavarruk qilish yoki bir yoki ikki oyat o'qibli bo'ldi qiladigan kitob emasdira avvalgi musulmonlar qur'oni karimning fazilitini va ahmidini nihoyatda yaxshi bilgan shun ula uni hayotining dasturi qalbining nuri unina amal qilishni ibodatning guli qilgan ula qur'oni karimni tushunib o'qish va ma'nisiga amal qilish uchun unin qalbini ochgan uning ulug'vori havzi kavsirdan qong'uchi ichgan shuning bilan ruhini sug'urgan shu sababdan alloh taolo ulag'i dunyoning saltanatini ato qilgan oxiratda bo'lsa ulag'i yuqori darajali jannatlarni va'da qilgan afsuski biz ularga o'xshash bo'lolmadiq bu sababdan hozirgi holimizga yetib qoldiq qur'onga qandoq muomila qilish kerak qur'on o'qishda va uni anglashda sanab bo'g'isiz huzur halovatba uni faqat alloh taolo manga xitob qili otidi degan his tuyg'uga keladilgan odamni bayqaolaydi masalan ziminda g'oddeyib mongmagin nafsi xoyishga agashmagin buyrug'ining bo'yicha to'g'ri yo'lda ching turg'in degan oyatlarni o'qigan yoki ongligan odam bu so'zlarni olloh taolo manqoiib so'zlavoidi degan e'tiqod bilan o'zini takshirib ko'rsa o'zining ahvoli bu oyatlarda olloh taolo talab qilgan bo'yicha bo'loidu yoki aksicha ketib borimdu buni bilidu va o'zini ham ahvolni bu oyatlarda buyurlgan bo'yicha to'g'irlaydi shuningdek olloh taoloning Раббңның сойынны қандақ sözгәнлігін көмедің бе? Залымларның оқауытының қандақ болғанлығыға қарағын деген аятларды оқығанда, яки аңлығанда, Алла Таала бұл аятларды маңға сөзлеп отырды деген итиқат білен, Алла Тааланың бұл әмірін орындаған адам Құран-ы қарімнің пайдасын мыşu дүниеде көйген болады. Сахабалар Құран-ы қарімге қандақ муамиле қылады. Марһум Саид Қутуб мынақтайды. qur'oni karimni ma'lumot hosil qilish yoki bilim oshirish maqsdi bilan o'qimaydidi balki o'ziqlanish amal qilish va ijro qilish uchun o'qiyddi to'g'ri ular qur'oni karimning oyatlarini xuddi jang maydonidagi askarlar qo'mondondin buyruq topshirib olanda ola shu ular kundalik oladigan ta'limlarda ziyodini holimadi chunki ular kundalik uginib uganganlarni turmush ishlarida aminlash turib va ijro qimanidi ustularga ko'p takliblarni va mas'uliyatlarni yuklab ilib

qur'oni karim biznimi xuddi sahobalarni o'zgartgandek o'zgartirishga va biznimi xorqi odatlarni yaratishga albatta qodir ammo uning birli sharti bi. bor. u bo'simi bizning qur'oni karimga xuddi sahobalar muomil qilgandek muomila qilishimiz va uning amrlarini xuddi jang maydonidagi askarlarning buyruq topshirib og'inidak qabul qilib ijro qiladigan holatga kelishimizdan iboratdir Bunda holatga kelishning asosliq sharti qalbimizning alloh taoladan qo'rqish tuyg'usi bilan to'lishidir bizning qalbimizda Ta alloh taolodan qo'rqish tuyg'usi hammani bezib ketadigan bir tuyg'uga aylanganida qur'oni karim cho'qin bizga ta'sir qiladi shu sababdan alloh taolo ala, muhammad alayhissalomga san mening ogohlantirishimdan qo'rqdia quron bilan vaz nasiyat qilg'in deb buyrugan suri qof qirq bashinchi oyat bu ma'nini kuchlandirdan oyatla baqara surasining bi oyatida bu shart nihoyda ro'shan yo'ritib berilgan bu kitobda hech shak şey yo'q u tahvodorlarga yetakchidir suri baqara ii quronnisoni seni japog'a qo'yish uchun emas faqat allohdan qo'rqiaiaga vaz nasiyat qilish uchun ushrdi suri tohauhinhi oyat qur'on shu qur'ondir lekin uning ta'siri dilloning suzukligiga va qubul qilishigi ahvoliga qarab bir xil bo'lmaydi eytqinki bu qur'on iymon etgallo uchun hidoyatdir va shifodir iymon etmaydialloa kalsak ularning quloqlarida qur'onga qarta bir eyg'irliq bi ular hidoyat nurini ko'rmaganlikdan u qur'on ulag'a nisbatan bir qorong'ulikdir sur fusilat qirq to'rtinchi oyat qur'oni karimni tilovat qilishdan maqsad amalga eishi uchun uni qubul qiladigan qalbning o'yg'oq va sagak bo'lishi shart biz uning'a ya'ni muhammadga sher ogatmidi una sher munosibmi amas uning yatkizotgani faqat qalbi tiriklarni ogohlantirish